Sayyidul istig'for deb ataydi. Ya'ni istig'forning ulug'i, kattasi, boshlig'i, rahbari degani. Istig'for juda ham buyuk narsa. Insonni qalbini poklaydi, ko'pgina manfaatlarni jalb qiladi. Bu dunyo uchun, oxirat uchun har bir joyda istig'for bor. Istig'for aytish bir gunohni qilib qo'ygandan keyingina emas, balki doimiy ravishda bo'lishi kerak. Shuning uchun har farz namozni o'qib bo'lgandan keyin 3 marta istig'for aytamiz. Lekin o'sha istig'forlardan bir qancha siyg'alarini ham o'rgandik. Lekin ularning ichida eng ulug'i shu. Mana shuni sayyidul istig'for deyiladi. Allohumma anta robbi. Allohim, sen mani Robbimsan. Xalaqtani. Sen mani xalq qilding, yaratding. Sen yaratmasang hech kim mani yarata olmaydi. Allohumma anta robbi, la ilaha illa anta xalaqtani va ana abduka va ala ahdika va va'dika. Man sani bandangman, qulingman. Man sani bandangman, qulingman. Ana sanga bergan ahdimda sobit qadamman. Sanga bergan va'damda mahkam turaman. Ana abduka va ala ahdika va va'dika mastata'tu. Qudratim yetganicha. Va abu'u laka bi zambi. Man o'zimni gunohim bilan sanga e'tirof qilaman. Va abu'u laka bi zambi va abu'u laka bi ni'matika alayya. Manga bergan ham nima e'tirof qilaman. Va shunga o'xshab oxirigacha e'tirof, bandalik, Allohning ulug'ligi va boshqa demak narsalarni hammasini e'tirofi bo'ladi. Mana shuni yaxshi e'tirof bilan, chuqur his tuyg'u bilan qalbni to'ldirgan holda aytsa, inshaalloh haligi sayyidul istig'forni aytgan bo'ladi, juda ulug' ish bo'ladi.